Toshkent shahar ekologiya atrof-muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi boshqarmasiga Sergeli 7-mavzusida daraxtga shikast yetkazayotganligi haqida murojaat kelib tushgan. Murojaat joyiga chiqib o'rganilganda madadkor mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro bitta daraxt kesib, o'sishdan to'xtash darajasida daraxtga shikast yetkazgani ma'lum bo'ldi. Oqibatda tabiatga 8 million 840 ming so'm zarar yetkazilgan. Huquq buzarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning tegishli moddasi bilan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Unga bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravari 8 million 500 ming so'm jarima belgilandi. Huquq buzar jami 17 million 340 ming so'm tovon to'laydigan bo'ldi. Shuningdek, unga hukumatning tegishli qaroriga asosan kesilgan daraxt uchun kompensatsiya tarzida 100 tup ko'chat ekish majburiyati yuklatildi.